Akalar, hozir mana sizlarga orqa tomondan ko'rsatyapman, ko'rilarchi. Hoppa. Hop, bir juft kolonkaga joylarni qilib qo'ygan akalarimiz, bemo'g'li kolonkalar qo'yib yuraverasizlar. Mashinani ko'ringlar, benzin. Aha. Holati. Narx qancha aka buni? 4000 kam bor. Variantchi. Barterchi. Barter bor o'rtoqlar, variantga kelisha olmaymiz. 4000 kamini qilib beramiz. Shtirga arzonroq berasiz. Bo'ldi aka. Bu ham sizdanmi? Ruxsatim bunga ham 11. 11. Kraskasi. Kraskalari bor 20%. 30%, 20%. Shpakilovka yo'qmi? Yo'q, shpakilovka. Yurgani qancha? 270 000. 270 000 yurgan do'stlar, MX pozitsiyada oppoqdan sizlarga mana Matiz akalar, ko'ringlar. Bu bez konditsioner, gidravlikasi bor, antipressi bor, motor, mana ko'rinishlar, akkumulyatorlari ham starter degan akkumulyatorlardan. Ko'rib bir qator bahosini berib, akar olib ketaverasizlar. Va balonlarimizning holati, attractor degan balon, kep qopdi, almashtiradigan signalizatsiya, ichki salon. Akalar, bugundan boshlab Minax dilni ko'rib turibsizlar, simotradigan aksiyamiz boshlanib 900 rubldan. Agar optimga oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan produktlar bo'ladi. Anaqa kremlar bo'ladi, tanangiz rangi bilan bir xil qilib qo'yadi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriaz bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qo'ltiq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin, kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda bir oy davomida yo'qotaveradi shu narsani. Keraksiz tuklarni yo'qotaveradigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi. Videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10tadan ko'p bo'lmaydi va bundan da arzon qilib beramiz. Sinchi xol kojinni. Ana kar barlarimiz kojinni. Ana holati, patologlari. Stoykalarini ham deganlarga ana stoykalarini ham ko'rsatib qo'yaman akalar sizlarga. Ko'pchilik radnoylar so'raganda akalar. Yaxshi. Va eshiklarimiz buni olganda mashina. Aka, motor, xadavoy, korobka qanaqa? Zo'r holatda. Nech pul deyapsiz buni? 4100. 4100 kami bor. Variantchi. Variant ham qilib beramiz, 2000 puli bor. 2000 puli borga variantga 2011 akalar olib ketaverasizlar. Bo'laveradi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 254 77 72 Oppoqdan MX pozitsiyada 2011 kraskasi bor. Stalnoy svetda bu ham MX pozitsiyada konditsionerlari bilan o'rtoqlar 2009 bu toza bitta joyda petnosi bor. 4000 kam bor, naqdga 4100 kami bor, variantga 2000 puli borga ukam berib yuboraman deyapti. Ikkita MX ko'rsatyapman sizga. 11 da gazi bor, 2009 benzin yurgan mashina o'rtoqlar. Mana olib ketaverasizlar. Uka libo ustiga tekshirtirsin deyapti. Javob texnik holati, texnik holati a'lo darajada deyapti. Aloqaga chiqinglar. Bitta krilovda orqada bor 2010 sariqqa bo'yalgan o'rtoqlar kran yoraman degan baratlarga mana sizlarga olib ketaverasizlar. Mashinani ko'rinishi, holati, balonlari mana akalar ko'rinish. Kaltagichi kaltagi. Suvagi butun mashina o'rtoqlar bexijolat telefon qilaverasizlar. Hamda avtomashina mana sizlarga. Motorlarimiz, gazlar o'rnatilgan, konditsionerlar, gidravlika, Atlanta akkumulyator holati. Gap yo'q. Aka, motor, xadavoy, korobka qanaqa? Hamma yo'q o'zi. Nech pullar qaytayapsiz? 33 ga naqd. Variantgachi? Variantgachi 1.5 ming bankga beramiz. 1.5 mingga bank qilib beramiz akalar. 3300 kami bor, bemalol telefon qilib o'rasizlar. Ana, temir metan gaz balon. Oo, yoshing brat. Bosing gazini. Mana. Holati ko'rinishi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. Voy brat. Telefon nomeringiz? 91. 609 230. 27ga berasizlarmi naqdki? Bilmadim. Telefon qilinglar akalar. Xullas, maslahat qilamiz, kelishamiz, kelishilgan holatda. Bitta joyda petnom. Qonotdami? Mashetta petno bor, qolgan joy top-toza o'rtoqlar 2008. Banki bor ekan, mashina qidirib yurdim o'rtoqlar. Bankidan zakaz qilganlar juda-juda ko'p. Matiz mana sizlarga stalnoy svetda MX pozitsiyada 13 razmer balonlar bilan. Oz ichlarini ham ko'rsataman sizlarga. Ichlari ham jab bo'lakcha o'rtoqlar, start stoplar, xullas hamma yo'q bor. Aka, qayerdagi mashina? Asaka. Hop, mana do'stlar, motorlarimiz, gidravlika, antipress, Atlanta akkumulyator, motor, xullas ko'rinishi. Old orqa pechat. Motor, xadavoy, korobka. Hada o'yini qilgizib oladi. Qolgan joyi yaxshi.
bo'laveradi. Do'stlar, mana salonlarimiz. Linonim qilamiz poliga. Bor, gaz ko'rganmi o'zi? Ko'rganman. Opta shabirgan benzin yuransizlar. Mana do'stlar, rullar holat ko'rinishi, rullar polностью gender richak, кожаный бар va ko'rasizlar start stop, engine start stop. Bo'laveradi. Yurgani 9999 km ko'rsatyapti aka. Ichki salonlar orqaga tonirovkalar tortilib, patologlarni qilib qo'ygan. Bankini sizlarga oxirida tushuntirib beraman aka. Davolat uchun ham kamchiligi yo'q deya. Bitta qadoyda bir qator ko'rsatib beradi. Ha. Chiqib turish joylari, ichki salon, sideniya, holat patologlar. Orqaga ham plex tortilgan labovoyda aytayapman akalar. Va mana oldin gaz ko'rgan, keyin olib tashlagan akalar. Zapas balonlarchi? Zapas balonlar yo'q, benzinga yuradigan mashina. Nech pul deyapsiz aka buni? 2000 jam bor deyapsiz. Bankda qancha puli bor? 20 ming olingan, 1 oy to'langan mana. Ha, yaqinda olibsizlar o'zi? Ha, 1 oy mana shu oy to'langan. 14-chi kuni to'langan ortiqlar. Uje 15 avgustdan ketyapsizlar. Qaranglar, 1.841.000 dan tushib 7 iyunni 2024 yil 874 ming bilan qisqa qilib aytganda 19 million bankda puli bor, 18 millionmi? 18 million 334 ming bankda puli bor 23 oyga. Shunda 2 ming kami bormi? 2 ming kami bor. Bo'ldi-ku, bozor qilmadimi? 1350-1400 berishyapti. Bermayapsan. Oz qoldimi axir? Ha, oz qoldi, ancha qo'shib beraman. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 kodi bilan. 820 1133 akalar. 1450 ham bermapti. Shunga qarab o'rtoq plus minusini gaplashib olib ketaverasizlar. Bankda puli bor, pasti 1 yilga telefon qilinglar. 18 million 334 ming bankda puli bor. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. E, nomeringizni aytdingiz-a? Ha, bo'ldi. 2008 aka. Kraskasi chakin? Kraskasi orqasida bor. Spakulovka bormi? Bor. Bor. Yurgani qancha? 255 ming. Qayerda? Bitta ko'rsatib qo'ying. 255 ming. Zavoddan olganmisizlar? Ha, zavoddan. Qayerda bor kraskasi? Aytdim. Aytdigana? Do'stlar, mana shu yerda bor. Ko'ryapsizlar, temir metan 65 talik bir juft kolonka ham sizlarga podarka. Ichki salon, qayerdagi mashina? Akaning. Akaning mashinasi. Qozonlarni ko'rib turibsiz o'rtoqlar va o'ng tomondan ko'rinishi. Holati pozitsiya MX pozitsiyada orqaga tonirovkalarni tortib qo'ygan ekan, sezdirib. Balonlarni ham ko'ryapsizlar, endi o'rta holatsik bo'laveradi devokalpalar bilan. Ana do'stlar, ichki salon holatlari. Bo'laveradi. Hamda avtomashina mana salon qismlari ekan. Xo'p, ash yerdan boshqa joy toza ekan. Mana beqator o'rtoqlar, behijolat bir qator tekshirtirib olaverasizlar. Motorlarimiz gidravlikasi bor, gaz o'rnatilgan, benzin yuradi. Motor rasxod. Rasxod yo'q. Anavi garobka. Zo'r. Nech pul aka narxi? 3800. Qancha? 3800. 3800 kami bor. Variantchi? Bankga beramiz, variant yo'q. Bank. Bo'laveradi. 1500 pulik borga beradi-da, to'g'rimi? Chiqaveradi. Telefon nomeringizni ayting. 95 ning. 95 ning. 042 ikkita 90. 042 ikkita 90. Naqd pulga berasiz? Kelishamiz. Kelishamiz. Qancha dedi? Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. 2007. Top toza. Azlash menga. Petno rixtovka ham yo'qmi? Ha? Yo'q. Rixtovkasi bor ekan, lekin mana chizilgan. Yurgani qancha? Bitta qonatda petno bor. Yurgani qancha aka? Yurgani 85 ming. 85 ming yur. 85 ming yurgan? Qaytarmaganmisizlar? Yo'q. Javobi? Farg'onaga borib kelishyaptimi tekshirtirib? Yo'q. Javob. Motor xadavoy korobkachi. Hamma yo'q zo'r o'rtoqlar, spidometr to'xtab qolgan ekan. Balonlarni ko'ryapsizmi, holatini ko'rinishini? Ichki salonlarimiz Linoni poligini tashlaymiz, chiqib tushish joylari mana sizlarga stokarning ko'rinishi. Akalar, ko'ryapsizlar, mashina endi kirada yurgan mashina, o'ziga yarasha holatlarning ko'rinishlari. Ham chiroyli qilib beraman pulim deyapti, bejoy telefon qilasan. Mana sizlarga ichki holat, patolog, hamda do'stlar, mana temir metan gaz balon, qozonlari, zapas balon hamda choklarni ham ko'ryapsizlar. Bo'ladi. Aka, narxi qancha buni? 2200 deyapti, sot beraman. Variant? Yo'q, variant chiqmaydi. Variant chiqmaydi, barterch. Yo'q. Barterdan chiqmaydi, faqat narx. Uchta pasta bitan?
3'ke biter. Nömeriniz aytıp koyun. 99. 99. 161? 171. 171? 98 43. 98 43. Aka telefon qo'ylar. Mana shu kalonka ham zi qildimi borim? 2010-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi top toza. Yurgani qancha? 400 000 yurgan o'rtoqlar, maloshni svet 5 so'raganlarga 13 yumshoq balonlari bilan ko'ringlar. Hamma do'stlar, gidravlika, antipress, gaz, mana ko'rinishim atollar. Oldi orqa pechat. Petno rixtovka bordir endi. Petno bor. Motorda rasxod bormi? Yo'q. Xadovachi. Korobkachi. Dokumentchi. Bitorad o'rtoqlar, dokument, xadovoy, korobka, salon, lux, oldi orqa bilasizlar buni. Linonim polik, hamma do'stlar, mana sizlarga stoykalarning ko'rinishi. Stoyka holatlari polni. Uf. Va linonim polik do'stlar, hamda magnitofon, torpeda, orqa tomon, patolog holatlari yaxshi. Pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Bemalol telefon qilib qop ketaverasiz. Hamda hurmatli vatandoshlar, ichki salonlarimiz, chiqib tushish joylari, sizinchi xol holat, patologlari yaxshi. 65 talik temir metan, qozon, zapas balon va do'stlar, o'ng tomondan ko'rinish holatlari. Ichki salon chap tomondan ko'rinishi. Narxini necha pul deyapsiz aka? 4200. Variantchi? 4200 kami bor, variantga gaplasha olmaymiz. Barter chaka. Bo'la oladi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 77 777 3077. Agar telefon qilib olib ketaveramiz. Ana gidetash 3.5lar, 3600 larga mo'ljalada bu ekan menimcha. Agar telefon qilib so'rayverasizlar. Do'stlar, 2008-yil, rangi oppoq, luks konditsioner ukam deyapti. Balonlarimiz endi o'rtoqlar almashtirasizlar. To'g'risi, aldash kerak yo'q. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bor, petno. Yurganichi. Yurgani. Mana do'stlar. 150 ming yurgan. Luks konditsioner. Ishlaydimi konditsioner? Muzlatam? Yo'q. Ha, nima? Ha? Bir yomini qo'yish kerak. Ha, necha million qo'yib beradi uni? Balonlarimiz doma yetib kelgan. Aytdim balonlar. Motor, xadovoy, korobkalar bejizot aka, linonim polik, sviniy o'rtoqlar, to'tta eshik shumka, tomichi. Shoxi ham originaldan ekan o'rtoq. Ikkita ekan qo'ysizlar, bagaj bo'ladi bu. Va mana sizlarga avtomashinani ko'rish, 349 ming yurgan, magnitofon, torpeda, ichki salon, orqa tomon, patolog, ko'rinish holatlari. Bir hijolatga ham telefon qilib olib ketishaveradi. Mahmudjondan man sizga olib beraman deyapti. Yana stokerning holatlarining ko'rinishi bo'ladi. Va do'stlar, mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon, patologlarning ko'rinishi. Mana akalar, holatlarning ko'rinishi, choklarini ham ko'rasizlar. Variantchi variant. Bor, variantga ham beraman. Necha puli bor ekan? Xo'p, 1.5 ming, 2 ming puli borga beramiz. Necha oyga? 6 oy 1 yilga beraman. 6 oyga 1 yilga 1.5 ming puli borga o'rtoqlar variant ukam berib beraman. Naqdga chi naqdga? Naqqa ham beramiz. Naqqa ham berasiz. Necha puliga bermadingiz naqdga? Naqqa hozir 3 mingga bermadi. Qo'shsa berasiz. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 95lik. 803 502 52 02. Agar aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Necha buning aka? 2000. Kraskasichi. Yurgani qancha? 220 ming 13 razmer balonlari bilan konditsioner ishlayaptimi? Do'stlar, konditsioner yo'q ekan, torpeda, salon 219 ming. Xullas, mashina 5 akalar. Aka qayerdiki mashina? Ha? Oltinku. Oltinku. Motor, xadovoy, korobka. Motor, xadovoy, korobka. Zo'r aka, agar behijolat telefon qilaverasizlar. Necha pullar qaytayapsiz? 4700. Variantchi? To'rt pasiga berasizmi? Yo'q, to'rt. To'g'rigachi? Bermas. Necha pul qildi bozor? 42. 42 bilmadingizmi? Necha zilini? 12. 12. Bitta petnosi bor, 120 ming yurgan. Telefon nomeringiz? 97 992 61 80. Bo'l. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Akalar, bismillohir rahmonir rahim, sizlarga 2010-yilgi 5 dan ko'rsatyapman so'ragan radnoylarga. Oppoqdan 2010. Akalar, mo ruchkalarini ham qaranglar. Chiroyli qilib qo'yibdi akalar, nikellarni yopishtirib oppoq qilaman sizlarga. Kraskasi qanaqa buni?
Mana qanot to'rtalar i orqada bor kraska bo'laveradi. Ballonlarimiz mana do'stlar 13 razmer. Kalpaklarini ham ko'ryapsizlar. Yurgani qancha? 277. Yurgani 277 mi yurgan? Bo'ldi aka. Mana do'stlar rullarini ham ko'ryapsizlar. Dinoni. Shunkalar bo'lgan. Aha. Minarmon maza qila. Minarmon maza qila, vang'illatib yuraveradi do'stlar. Patologlarni ham zamishni qilib qo'ygan. Jentrani ko'zi ham richaklar va orqa tomon sideniya. Qayerdiki mashina? Qo'rg'on tepa. Bular bir pasta sideniyalar isib ketibdi akalar. Quyoshlaringlar Qo'rg'on tepa. Motor xadovoy korobka qanaqa? Motor xadovoylari zo'r. Propan ekanda. To'ttalik motor, gidravlikasi bor, o'rtoq, propan gaz. Mana ko'ryapsiz, rasxodlar yo'q ekan deyapti. Benzin bilami? Benzin gaz. 500 km. Benzin gaz bitta zapravkasi bilan 500 km yuraveradi. Va do'stlar ko'ringlar holatini, choklarini mana sizlarga ko'rinishlari. Bo'laveradi. O'ng tomondan ko'rinish choklari, pollarimiz bunaqangi, qozonlarning ko'rinishi. Narx qancha? 4200. Variant. Variantga kelishaveramiz 2000 puli borga. Naqdga 4200 kam bor. 35 ga shitirga bitam? Yo'q, 37 ga beraman. 37 qilishni bermaysiz. Nomeringizni ayting. 97-li. 973. 1777. Buni ham iluni? Bunisi do'stlar MX pozitsiyada 2010 Stalno akalar Ravon kalpaklarni mana qadab qo'yibdi Capsen 13 balonlarga. Kraskasi qanaqa? Chaqatsuka buni ham oldi. Yurgani qancha? 290 ming yurgan, oldi orqa butun chaqachuqa kraskasi bor. Motorlaringiz mana ko'ryapsizlar aka, gidravlikalari bor. Rasxod bormi aka? Rasxod mas gazini qo'yib yuradi. Qadavoy korobkalaringiz? Hamma yo'q. Hamma yo'q joyda. Do'stlar ko'p akalarimiz so'raydi, mana bunaqangi tangachalarini deganlarga tangalarni ko'ryapsizlar, mana. Agar pechatlari deysizlar, hamda stoykalarining ham ko'rinishi, sidenchi xol, torpeda, kojani chexol, orqa tomon, patologlar holati xudo xolasa pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman deyapti. Ana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon, patologlarni ham holati bo'laveradi. Va akalar mana kirlarini ham ko'rinishlari holati. Ashlinga yerga tushib bo'ldi. Bu ham jak kiraskan nazariy. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, orqa tomonda ko'rsatayapsizlarga akalar. Gaz balon, pas balon hamma yo'qini hozir ko'rsataman sizlarga. Orqa kaltka ochiladimi? Nima nimasi bor xullas, bo'lib toshmang qo'ring. Temir metan, zapas balon, damkrat kuruch, hamma yo'q bor-a? Yo'q, zapaski yo'q. Zapaski yo'qmi? Buning narxi qancha? 4000 dan. 4000 kam bor. Variantga? Variantning ikkisi borga beramiz. 2000 puli borga akalar variantga beramiz. Buni ham 2000 puli borga variantga beramiz akalar. 4000 kamini qilib beramiz. Buni 37 ga bermadim ukam deyapti. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Hozirgi nomeri Best MX so'rarasizlar aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqinglar akalar, mana ikkita matiz. Qaysi aka? Yili nechchi? U 2010. Kraskasichi. Kraskasi qanaqa aka? Do'stlar, oynaydi paslari, kaltagi yo'q, bez gidravlika prostoy ekan. Gazlari bor, benzin yuradi aka. Benzin yuradi aka, hamda mana sizlarga balonlarni ko'ryapsizlar, holatlarini. Va avtomashinaning salon qismlari. Linonun polik sidenya chexol akalar 244 ming yurgan, torpeda, orqa tomon ko'rinishi, patologlari va stoklarini ham ko'rib o'zlar bahosini berasizlar akalar. Hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinishi, chiqib tushish joylari, ichki salon, patologlari yaxshi. Va akalar mana ko'rilarchi orqaga plexlar tortilgan, stalnoy svetda. Narxini qancha deyapsiz aka? 3600 variantchi. Agar faqat naqdga, variantga gaplasha olmaymiz. Mana qozonlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Va bu tomondan ham ko'rinishi, ichki holat, patologlar. Aha, bo'laveradi. Uchta atrofiga berasizmi? Nomeringizni aytib qo'ying. 90. 90li. 99. 99li. 127. 72. Nechchi? 71 42. 71 42. Akalar aloqaga chiqinglar. Bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Ana aka.
Oo, pakalar, bismillahirrahmanirrahim. Mana sizlarga Matizlar qatoridamiz. Andijon mashina bozorini tomosha qilaverasizlar. Agar issiq kuchayib ketgansiz-ki bu yog'i 2012-yil ishlab chiqarilgan prostoy so'raganlarga o'rtoqlar mana sizlarga rangi oppoq. Yurgani qancha aka? Kraskasi qancha edi? Top toza. Petno rixtovkachi. Yo'q. Tozasida minaman degan bratlarga akalar bemol telefon qilaverasizlar top tozasida. Mana sizlarga balonlarimizning holati, kirlarining ko'rinishi, balonlar hamda avtomashinaning ichki salonlari. Linonim, sidenye chexol, eshiklar akalar tarpeda. Orqa tomondan sidenye chexol, patologlari. Mana sizlarga ko'rinasizlar holati. Bleklar tortilgan. Aka, kamchiligi nimada mashina? Faqat minus kerak, xolos. Oladi, minadi. Do'stlar, olasizlar, minasizlar. Mana. Motor, xadavoy, korobkachi. Hammasi zo'r. Motor, korobka, xadavoy, hammasi zo'r aka, ko'rasizlar. Hamda mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishi. Choklarini ham ko'rib bahosini berasizlar. Bo'laveradi. Plex ko'ryapsizlarmi? Yengil. Bo'ldi. Gap yo'q aka. Ruxsati bormi o'zim ham beraymi? Ha, olib ber. Bo'ldi. Narx qancha aka? 4200 yaqin. 4200 kami bor. Variantchi. Variant kim beraveramiz. Nechul puli borga? 2000 1000 puli borga beraveramiz. 1500 puli borga, 2000 puli borga bor ana variantini ham ukam kelishaveramiz deyapti. Namangan, Farg'ona ham ketaveramizmi? Yo'q, vodiy bo'ldi. Farqi yo'q aka, vodiy ichi beraveramiz. Nomeringiz aytib qo'ying. 95lik. 95lik. 203. 803. 52 02. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, bo'ldi akam. Rahmat, rahmat. Hozir ishdim aka. Bozorni bilmaysizmi? Yo'q, men bozorni bilmasdan. Bola siz bilasizmi? Bilaman. Mana bu akalar biladi. Mana. Ol sotar olsa, 3000 desa, 3000ga desa, u 3.5 mingga oladigan narsani aytar. To'g'rimi? To'g'rimi? Direk aytdi. O, gelip bunları bundan baladı. Olmadı o. Ora sen de tam yana olsun kurmadım. Dikkat kuru yapıyorsun. Lakin biraz madem aki 29 gibi süyette kaldı. Yettelap geligiler. Yettememez. Hazır kettik. Yarım saat olmadı. Hazır. Yettelap olsun. Sokaklarına. Hazır hem var. Yoksa sizlerle alakalı oyun var. Açık oyun var. Sonra ya sonra kettik de. Hazır hem var aki. Bazı hepsi de turun yani kendisi alaban da yürüttü. Ağustos'ta ben özü özüme gel. Oğuz otur tutuyalı, gap oynayalım. Dekhan çile o. Dekhan bilse mi? Mazak kılama. Çünkü dedem özü kıldırken, vicdanla kıldırır motorunu. Minemem diken de. Mindirgendir kılır oldum. Çeli ben akıl oldu, hadi başka ilaç yok ol kalsın. Mazur oldu. Bir tane ilk an min istedim. Bir tane kelis min ya. Bunu fat istedim. Peki kılırlar, min ağır indi dedim. Ne dedim de? Allah dedim, hadi. Bunu sebebi keler yanmaz. Gözü, mazam yok, buna kadar gel. Çilegen tak atamıyorum. Ne şunu veri yapsınlar? İki yarın, yelen et çeke. Yürgeni kaç çeke? 241 mi? 241 mi? Kras kastçı? Kras kastçı var, öpte bette. Haa, şüphe kras kastçı var şekilli? Var, bu lerin mi diyor? Bunlar hoş indiyor. Hoş indiyor. Geliş olmaya yapsınlar. Parası duyarken ne bezgi dravli ki? Avtomatmi? Ye, ana opaxonlar, 2008, 15% kraskasi bor. Avtomat korobka, qizlar so'rayotganmi? Ana, olib minib yuraverasizlar. Xo'p, hozir yurganini ham ko'rsataman sizlarga. Balonlarimiz 13 yumshoq balon, kalpaklar ko'ryapsizlar. Holat avtomashinaning akalar, maytga nimadir tekkan ekan. Va do'stlar, mana Linonim Polik sidenye, salonlar Lux avtomat korobka. 161 ming yurgan, magnitofon, torpeda, orqa tomon patolog holatlari xudo xolasa behijolat ukam nemoqda.
bo'laveradi. Hop, orqani ochdik, oldini ochdik. Stoykalar. Ko'p agarimiz so'raydi, mana shunaqa tangachalarim ukam deganlarga mana ko'raverasizlar tangachalarini. Aka, qayerdagi mashina? Dokumenti berish kerak. Motor, xadavoy, korobka, rasxodlar yo'q, zo'r. Benzin nechta ichadi bu? Benzin yuradimi? Do'stlar, gidravlik antipriz, konditsioneri ham bor ekan-ku. Atlanta akkumulyator, ana sizlarga motorlarining ko'rinishi xudo xolasa bejalot ukam deyapti, gazlar o'rnatilgan holati. Akalar bemalol telefon qilib so'rayverasizlar. Hop, orqa tomonda ana sizlarga ko'rinishlari. Temir metan gaz balon. Aha, bu tomondan ko'rinish qozonlari, hamda o'ng tomondan ko'rinish harakat, hamda chap tomondan ko'rinish shovatlari yaxshi. Narxini qancha deyapsizlar? 3800 kam bor. Variantchi. Mana beraman. 1000 puli borga ketaveradi. Do'stlar, muddat qanaqa? 6 oy ketaveradi. Keyinchi aka anochi Farg'ona Namangandan kelsa ham beraverasin variantga. Faqat Andijonga. Do'stlar, faqat Andijonga 1000 dollar pul borga muddatini kelishgan holatda sizlarga ko'rsataman variantga. Akalar, bemalol telefon qilaverasizlar. Naqdga bermaganingiz bo'ldimi aka? Naqdga 33 ga bermadim. 33 qilishdi, berilmayapti. Nomerni ayting. 88-lik. 620-00-80. Avtomat korobka so'raganlarga, ayniqsa opaxonlar telefon qilayotganini mana avtomatdan topildi. Bitta akalar. Paka hozircha bitta ko'rsatdim, agar chiqib bo'lsa yana ko'rsatib beramiz. Do'stlar, 2010 mana uchalasimi? 2010 mochi. 5-chi. 11. Do'stlar, xohlang Prostoydan, xohlang MX'dan, xohlang 5'dan ko'rsataman sizlarga. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bu uni kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi va kapot ustida bor. Yurgani qancha? 220 000. 220 000 yurgan, gazi bor. Motor, xadavoy korobkalari hammasi zo'r o'rtoqlar. Ha, sizlarga balonlari ham yangi ekan-a, 13 yumshoq balon. Do'stlar, hamda avtomashinaning ana sizlarga salonlari. Binonim polik, sidenchi xol, bar, torpeda. Orqa tomon patolog va stokalarini ham ko'ryapsizlar holatini. Xudo xolasa behijoat ukam deyapti, gazlargacha bor, hamma yo'g'iga javob. Narxini qancha deyapsiz buni? 3800 kam bor. Variant yo'llari? Bank qilib beraveramiz. Bank qilib beraveramiz. 5 tik kraskasi qanaqa? Kraskasi 4 ta krilasi bir eshigida bor. Yurgani qancha aka? 186 000 yurgan o'rtoqlar. Ko'ryapsizlar avtomashinaning holatini. Mana sizlarga motorlarimiz. Texnik holatida muammo yo'q umuman. Hamma yo'qga javob. Kamchilik umuman yo'q, hamma yo'qga javob o'rtoqlar. Buni narxi qancha? Tarjimayapsizlarmi? Aka. 32. 37 ga sotilish. Uning yili nechchi edi? MX ni. Buni nech pulga berasiz? 4.5 ga berasiz. Top-toz. Yurgani qancha buni? 180. 180 000 kraskasi toza. Buni 4.5 ga beriladi ekan demoqda. Mana sizlarga motorlarning ko'rinishi. Telefon nomeringiz? 91 li. 615 1445. 615 1445. Do'stlar, bu tomonda Best Prostoy MX bemalol telefon qilaverasizlar hoz akamizga. Buni yili nechchi? 2009. Kraskasi qanaqa? Kraskasi narx qancha? 2700 kam bor. Chexollari ham o'rtoqlar jab bo'lashi ekan, ko'ryapsizlarmi holatini? Mana sizlarga avtomashina ichki saloni. Yurgani 286 000. Video registratorlari ham joy-joyda, ko'ryapsizlar patologlarini, nastoykalarini. Bu ham sizdan aka. O'sha nomerga murojaat qilaveradi. Variant ham chiqarilaveradi. Nech pulga bu? Nech joyga? 1 yilga. 1000 puli borga 1 yilga to'g'ri o'rtoqlar, hozirgi nomerga murojaat qilasizlar. Mashina variant qilib beraveraman ukam deyapti. Best ko'rsatdim, MX ko'rsatdim, Prostoy ko'rsatdim. Hammasi akamiz o'zidan telefon qilib aloqaga olib chiqib ketaverasizlar akalar. Sog' bo'linglar, bozorlar bersin aka. Yili nechchi ekan? Qulluq bo'lsin akalar. 4250 mi? 4250. Valla best akalar. GVC Svetta 4252 2012 bo'libdi. Qulluq bo'lsin. Zo'r akalar, olib ketaverasizlar. Sotildimi aka bu? Nechul bo'ldi? 4350. 4350.
Yılı ne için? Taza mı? Babar mı? Yetme babar. 301 bin yürgen, 2015 kulluğu basın. Doğru mu 354 dolar baraka yaptı? Vallahi. Kaçının? Ne için yılın? 2009 kraskası için. Dostlar 20 faiz kraskası bu. Yürgeni? 300 bin yurgen, akılar hidravlikası yok, prastoy bu, bilasılar gazlar ornatılgen, şampanski svetke sarık sepilgen akılar, tayyor sarık. Kaptivani bolası, yaşayın burad. Olasılar orta maşetten yangi bozorga odamda apçifeti olasılar. Ooo, bana sarıga sidiyenye çihurlar, torpeda, içki salon, orkotomon, patalog, linonun polik ve stoklarını hem görüşler mümkün, holatlarını akılar bana. Hali tangacha, pangacha, pechat, mechat deb qo'yasizlar. Ko'ringlar holatini. Motor, xadavoy, korobkalar chaqa. Ha, plekslarni ham tortib qo'yibdi. Mana qadar holati, ichki savonlarning ko'rinishi. Xudolasa texnik holat ekan, cho'tki demoqda. Temir metanimiz bor akalar mana. Ha, choklarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bu tomondan. Narxini qancha deyapsiz? 3400 deyapsiz. 3400 kami bor. Patologiya ham mashina qilib qo'yibdi akalar, qaranglar, tushibgan. Variantga berasizmi? Beraman. Shuni ham bankga ham qo'yib kelishdi. Yo'q, bankni aralashtirmaylik-ku, variantga. Yo'q, qo'ying endi bering. 1000 puli borlar juda-juda ko'p. 3 ta ro'yga uzoraman deganlar. Maslahat qilamiz-a? Nomerni ayting. 91 610 93 99. 610 93 94 91 kodi bilan. 93 99. 93 99. Hmm, 6. Bo'ldi aka. Ana uchi naqdga berdingizmi bir? Qilishdimi, bermaganingiz bo'ldimi? Qilishyapti. Hech biriga bermaysiz. Aytoring to'g'risini. 29 ga beraman. Bermaysiz. Bo'ldi. Ustida bitayotganda. Qaysi? Qos qoldimi axir? Bo'ldi akalar, aloqaga chiqinglar. 29 ga berilmayapti. Telefon qilib olib ketaverasizlar akalar mana. Sog' bo'ling akam. Kaskachi. 30 40 foiz kraskasi bor. 5 ta aka bilan. 2013 yurgani qancha? 169. 169 ming yurgan o'rtoqlar, ko'raverasizlar, bemalol aloqaga chiqinglar. Mana sizlarga 5 tadan so'raganlarga Ravon kalpaklari bilan dokumentlari behijolat. Motor, adavoy. Korobka. Вообще zo'raklar, mana salonlarimiz ko'rinishi. Inonun polik barlar, kojinni magnitofon, torpedakalar hamda ichki salon patologlarining ko'rinish holati. Xudo xolos ukam kamchilik yo'q deyapti, dokumentlari ham cho'tki deyapti akalarimiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana ko'rinish holati. Shoxlari ham arigina bo'ldilar. Ichki yuvosh tashlasanglar tayyor bagaj o'pal. Nima dedi? Tomini bagajlikda temir metan 65 talik. Mana holat ko'rinish akan. Nochoklari. Narxi qancha buning? 4.5 ming chaqir. Variant chaqan. Oldi orqa yaxshimi pistoletlari? 2-3 ming puli bo'lsa variant kelib chiqaramiz. Faqat Andijon territoriyami yoki Namangan, Farg'ona ham kelaversinmi? Andijon. Andijon xolos. Naqdga to'rt atrofida. Yo'q, tepasida. To'r qilish taklari berilmayapti. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99 lik. 117 98 58 akalar olib ketinglar. Dokumentlar behijolati. Bitoradi. 5 so'raganlarga. Mana akalar, ko'raverasizlar holatini. Yorvoreksin. Vossen sakadiskalari bilan. Kimdan ekan akalar? Reklama qilib qo'ymagan. Necha yili buni? Oho, afshkalari ko'ryapsizlarmi? MX-a bu? MX 2011 yil ishlab chiqargan aka. Birinchimda oldini ko'rsatdi-da sizlarga mordasini. Qayerdagi mashina? Paxtavotni mashinasi. 2013 dedingizmi? 11. 11 kraskasi qanaqa? Orqa kirilarda bor. Qolgan joyi toza. Petnor ixtofga chim ayoqlardan. Do'stlar, Vossen sakadiskalari bilan balonlarni ko'ryapsizlar holatini. 13 razmer balon. Aka, ochib tortib qo'ying iltimos. Dokument qanaqa? Qanchadan berdingiz buni? Konditsionerlar bor ekan-a? Dedimi? Do'stlar ishlaydi. Aka, motor, xadavoy, korobka qanaqa?
Onlar minilar. Hadi oylar yem joy joyda. Bolalar ki gap yok. Benzin yuradı. Orqa gördüler, tayinovka tortib qo'ygan, ichini qaranglar, ichini. Приятный qilib, подсвет qilib, ko'zining chexollar akalar mana sizlarga. Oho, tomini osmon qovurib sokan. Oho! Ko'ray aslan akalar, bo'shi. Rolls-Royce? Ana do'stlar, ko'ringlar. Oltin monini Spark Road, Tarbidavus ham polni ko'zining yopishib qaptagan akalar. Barlar qaranglar, mayli bolalar. Boyaqa shuni ko'rsatib qo'yildimiz. Nazarga. Ko'rasizlar. Mali bu da ketgandek o'zingiz tasavvur qilasizlar to'g'ri. Holati yaxshi akam. Nima kamchilik bor o'zi bunda aka? Minadi, minish kerak. Lekin boplabsiz-ku. Kechqurunda voshchi go'zal bo'lib qolsa kerak. Agar minasizlar xolos, bemalol aloqaga chiqib qolasizlar. Mollar orqa tomonda bir juft kolonka. Behijolat olib ketaverasizlar, eshiklarni ham yaxshi zo'r qilib qo'ygan ekanlar. Hamda bu tomondan ko'rinish holatlari bir juft kolonka, temir metan gaz balon va choklarini ham holat orqa tomon qozonlari bu tomondan ham ko'rinishi gap yo'q. Hamda do'stlar, ichki salonlar. Narxi qancha, shep? Shuncha suvni ichib yubordinglar mana bitta mindan beri. 4700 kami bor. Variantchi variant. Variantlari yo'q, umumini ham boplaymiz. Variantga gaplasha olmaymiz. Barterchi. Faqat naqd. Bozor nech pul qildi bozor? Bermaganingiz bo'lmadimi? Bo'ldi, bermaganingiz. 42 qilishdimi? Nimadesiz? Yurgani qancha edi buni? 370. 3000. Yo, 3000 emas, 370 ming. Ha, 373 ming. Bo'ldi, aka telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91 lik. 008 78 72. 91 lik 008 78 72. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Barterdi nima deb qo'ya? Barterdi, shep. Barterdi. Faqat pul kerak. Bo'ldi, sog' bo'ling. Bozoringiz bersin.